Salom, salom, hamma yerda ala tufon bo'lyapti, shamol biza yoqda. Mashinalarimiz yana gelishda davom ettiribdi. Elektromobil serisi yanına geldim, pultni ko'rdi, mashin yondi, bu tayyor. Minasan, o'tirasan, haydaysan, ketasan. Bir zaryad bilan 510 kilometr yo'l yuradi. Ko'chada zaryadlasanglar 120-130 ming so'm bilan, uyda qo'ysanglar 20 ming, 25 ming so'm bilan zaryadga to'ladi. Servis двухмоторный, full versiyasi, ikki dana беспроводной зарядчик, сиденье sovutish, qizdirish, massaj, hammasi bor. Yuqoriga lyukdan berganda buni боевой qilib, чётко qilib, ana shunday eshikni yopasizlar, tushib ketasizlar, mashinada ildinglar, mashin o'zi avtomatik o'chdi. Kimga kim mashin qiziq bo'ladigan bo'lsa, Miskin Avto savdoda har turli variantlarga bor, kelaverasizlar. Elektromobillar davri inshaalloh, xudo xohlasa, yaqinlashdi. Mashinlar faqat elektromobillar. Shamol bo'lishiga qaramasdan bizlar manzildamiz, bizlar adresdamiz. Hammaga rahmat. Ходовой taraflarına вообще gap yo'q bu mashinalarning. Buning shunday свет i do'natugun, aryoq tarafda oq свет i, ichi оранжевый. Hozirgi eng so'nggi chiqib turgan 17 iPhone'larning rangidagi ichi saloni shundaylar ham bor, emas yo'q. Orqasidan ko'rinishi servis 5 yevro.